Qaranglar, mana qo'limga surdim, mana shu joyiga surganman. Уже hech qanaqa заметный hech narsasi yo'q. Ozgina oqartirishi mumkin, но а так unaqa darajada ja oqartirib yoki ton berib yubormaydi, нормальный. Man o'zim полный yuzimga surganimda ham o'zi bilan ham даже ko'chaga ketaveraman bemalol. Xullas, mana shu uchtali narsani bemalol уход qilib yuraman, yuzimni chiroyli qilib yuraman deganlar даже olib, хотя бы mana shu uchtalini olib turib ishlatsanglar, yuzinglar manikidek zo'r bo'lib yaraqlab yuraverasizlar. Ho'p, endi muammoli кожа larga keladigan bo'lsak, ya'ni угри li кожа larga keladigan bo'lsak, угри li кожа lar uchun Diffum набор i сложный lashtirilgan, ya'ni ham пенка si, ham toneri, ham угри kremi va плюс SPF qo'shildi, chunki уже bahorda biz SPF ishlatishimiz shart. Mana bu набор o'zini oladigan bo'lsanglar, mana bu uchtali набор o'zini oladigan bo'lsanglar, mana.